navbatdagi she'r qabrda yotgan otaxonlar tomonidan yangraydi. Har bir ota bu dunyoda farzandidan dunyoviy yumushlarni umid qilar, biroq ikkinchi hayotga borganida so'raydigan va umid qiladigan masalasi bitta narsa bo'lib qoladi. U ham bo'lsa ibodat va solih amal. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam ham bejizga insonning o'rtada 3 narsa bo'lishini zikr qilganlarda solih farzand deb farzandga nisbatan solihlik sifatini shart qilib qo'yganlar. Ushbu she'rni tinglagan yoshlar ichida otalari vafot etganlari bo'lsa, jon quloqlari bilan bu dunyoda nima qilishlari zarur ekanligini anglab yetsalar, maqsadga muvofiq bo'lardi. O'g'lim jigarga o'sham, qalbim sururi, e'tibor berma ko'p g'amgin izlarga, yaxshisi hayotning eng tezkor nuri, namoz o'qib duo yubor bizlarga, haqimga duo qil yig'ilib halvatda, doim qatnashib yur ilmiy suhbatda, dunyoning ishlari bitar albatta, namoz o'qib duo yubor bizlarga, omon bo'lsin deyman, hamisha boshing, qadrli shiddatli o'tayotgan yoshing, o'zingga buyursin 100 kilo oshing, namoz o'qib duo yubor bizlarga, unut tiriklarga tegishli qoida, o'zga qoidalar biz kelgan joyda, yig'lab eslashingdan yo'q ekan foyda, namoz o'qib duo yubor bizlarga, Ramazon oyida ro'zangni tutib, zakoting kerakli manzilga yetib, qurbing yetsa baytni ziyorat etib, namoz o'qib duo yubor bizlarga, hayot qadriga yetirik onlarda, hali imkoniyat bordir jonlarda, boshqa taom yo'qdir biz tomonlarda, namoz o'qib duo yubor bizlarga, ayovsiz shamoldek yelmoqda fursat, unda sen iymoniy qirrangni ko'rsat, qasrlar qurishni bir zumga to'xtat, namoz o'qib duo yubor bizlarga, yangi hayotimga keltirmagin dog', biz yashar maskanlar o'zgacha chorbog', qishda o'tin bo'lar yozda salqin bog', namoz o'qib duo yubor bizlarga, farzanding talabin hargiz kulib ber, ayolingga mayli dunyo olib ber, lekin qabrliklar faqat bir so'z der, namoz o'qib duo yubor bizlarga, bolam o'ynab kulgin qandingni urib, biroq bir holatni his etgin yurib, uyali aloqang o'chirib turib, namoz o'qib duo yubor bizlarga, ishin o'ngli yordam kutgan xomushni, bajargil yetimdan qolgan yumushni, va lekin unutma asosiy ishni, namoz o'qib duo yubor bizlarga, aza ham o'tadi, o'tar zavqli to'y, tugaydi bir kuni jami hayol o'y, boshqa ish foydasin bermas bilib qo'y, namoz o'qib duo yubor bizlarga.